Mana gullarni qara, gullarni qara. Ana. Mana chiroyli katta ekan. Bolgariya. Katta odamlarniki, kichkina odamlar. Biala. Gullarni qara, mana. Shunaqa. Loyiq. Billaga loyiq qilib tushadi. Qonun to'rtmasini molxonani tushib, salqon suva. Qulab tushadi yana bu yilga loyiq. Onasi O'zbekiston loyiq turgandek. Yong'oq o'xshaydi. Ha? Yong'oq o'xshaydi. Yong'oq ki. Yong'oq emasda bu. Men sizga 300% javob beraman, yong'oq emas. Mana mevasini ham ko'ring, mana. Bo'lmasa yong'oq yo'q sizlar. Yo'q, bu boshqacha narsa. Yong'oq bu. Mana lekin yong'oq ha, bu ham. Mana yong'oq, haqiqiy yong'oq. Ana ichida ko'rdingizmi qop-qora qop-qora? Mana bu. Qaysi? Mana Bu ham yong'oq, hammasi. O'rtoqlar, bu yerga kafe ochsa bo'lar ekan. Tandir mana bu. Milliy taomlar qilib, Qashqadaryo chiroqchi qilib, Osh katta tosh tandir qilib. Yerga.